Salom do'stlar, sizlar bilan men Kamol, meni yangi videoga xush kelibsizlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Jetilni uyga boramiz bugun. Uyga borib ko'raylik. Ana, ё-моё. Bu nima ekan? Xo'sh, mana ularni qo'yib olamiz. Xo'sh, mana. Ye, salom Kamol, yaxshimisan? Yaxshi, mana senga olib keldim. Va rahmat, non olib kelding, ber endi. Xo'sh, mana bu nima ekan, ey? Ha, bir narsada endi. Yo'q, bu narsa ekan. Bu narsa odamlarni o'zgartiradi. Bu narsaga aylanishing mumkin, Kompot. Shunaqa narsa yaratyapman-da endi men. Bu ishlaydimi? Albatta ishlaydi, Kompot. Yo'g'ay bir ishlatib ko'rasan. Anavi tovuqni qara, tovuqqa aylantirdim. Ё-моё. Xo'sh, Kompot, bir sinab ko'rmaysanmi? Ну, zo'raygan, vau. Do'stlar, qaranglar, bu nima yasabdi, yo'q. Mana bir ichini ochib ko'r, o, bu yerga kirsang kerak. Да, bu yerga, yo. Bu yerga nima qilyapti Jetil, yo'q. Ha, Kompot meni sinovdan o'tkazyapti bu Jetil. Ё-моё. Jinnimisan sen, nima qilyapsan? Kompot, bir sen ham kirib ko'r, ajoyib narsa. Voy, Kompot, kir. Yo, qo'rqaman. Kirmayman, ey, Kompot, kirib ko'r. Ну, mayli, kiraman. Voy, Kompot, zo'r ekan, bitta sinab ko'raylik. Mayli. Kompot, keyin o'z xonangga qaytarsam ham bo'laveradi. Любой narsaga aylantiraman, ana bitta kir. Ну, mayli, kiramiz. Ey, Kompot, qo'rqma, bemalol kiraver. Okey. Ну, mayli, men kirib ko'raman. Давай, давай. Qara lekin agar meni biror nima qilib qo'ysang, Kompot, xavotir olma, zo'r narsa. Ну, mayli, bir kirib ko'ramiz. Mahkam xo'sh, qani ketdik. Ну, nimadir bo'lyaptimi? Eshik ochilmayapti, yopib qo'ydi. O, do'stlar, nima bo'ldi bu yerga? Oy-oy-oy, nimadir bo'ldi. Oy, chiqishim kerak. O, ishlabdi. Ye, nima ishlaydi, nima deyapsan? Bunaqa chiq. Ё-моё. Men bu bo'lib qolman-ku. Nima Jetil bo'lib qolmadim, billa. Nima bu ahvol? Ana Kompot, endi men Kompotman, sen endi Jetilsan. Yo, sen tentakmisan, buni? Bunilarimni qaranglar, kiyimimni. Ha, Kompot, endi men Kompotman. Sen oddiy bo'mich Jetilsan. Yo, unaqa qilmanglar, meni. Meni qara, qo'lim senikidek chiqdi. Endi menga zo'r narsalar bo'ladi, ko'rding Kompot. Ё-моё, kal bo'lib qolman lekin. Aha, meni burnimni qaranglar. Ё-моё. To'xtanglar, buni yozib olay endi sizlarni. Zo'r unaqa bo'ldi lekin eksperiment. Да, gapirmasang ham bo'laveradi, zo'r bo'ladi. Meni endi o'z xonamga qaytaringlar. To'xta, Kompot, hozir buni yozib qo'yishim kerak. Yaxshi. Kompot, endi men hamma ishni qila olaman, qara. Любой eshiklarni ocha olaman, yo'q. Maza qilib aylanib kelsam bo'laveradi. Yes, endi ketdim men. Jinnimisan, qayerga ketasan? Ну, Kompot, bir sahnda aylanib kel. Ko'p eshiklar ochildi menga endi, Kompot, ham mana. Ishlar qilsam bo'ladi, bo'pti, men ketdim. To'xta, Kompot, ye. Obbo. U qayerga ketdi bilmadim. Obbo, endi Jetil kelmasa, men qanday video olaman, qanday obunachilar bilan gaplashaman? Yo'q, bilmadim, o'zim bilasan. Agar u kelmasa bo'lmaydi, Kompot, suv qolasan. Jinnimisan, men turishimni qara. Obunachilar nima deb o'ylaydi? Ha, Kompot, xavotir olma, u kelsa o'z xonangga qaytasan. U kelmayapti-ku, jinimsan, ketib qoldi. Agar shunday olib ketasan, Kompot, qara turishingni zo'r bo'pti. Ye, tentakmisan, ey. Ну, g'alati bo'lib qoldi. Ha, Kompot, bo'lmasa uni olib kelaylik, bo'lmasa. Shahardan olib, okey. Yur, ketdik, pulimni olay, taksi chaqirib tur. Do'stlar, men nima qilib, nimaga rozi bo'ldim bu eksperimentga, meni qaranglar. Jetil emas, kompot emasman mana. Jetil bo'lib qolganman, yo'q. Burnimni qaranglar. Kanalga obuna bo'lib, layk bosishni unutmanglar. Osman tez taksi eshikni ochar ekanman lekin. Yo'q, sanoni olamiz. O'z mana o'zimiz nonni olamiz, mana uni kiyamiz. No kiyolmayapmanki. No do'stlar, kiyim kiyolmas ekanman. Давай, kompot, ketdik bu yerdan. Aha, быстрее, tez bo'linglar. Ana men keldim shaharga. Aha, qani meni pulim bormikan? Nukusdan ko'ramiz. Iyo. No pulim bormi? Iyo, bor ekan, izmurud, yaxshi. Do'kon kirib pistolet olamiz. Xo'sh, zo'r bo'lsa kerak endi maza qilib shaharni kezaman yoki. Qani ketdim. Maza qilaman. O'z do'kon, o rahmat. Ma pang etamiz. Uy, avtomat, mama. Va zo'r bo'ldi. To'pponcham bor endi men yana bir do'konlarga kirsam. Qani ketdim, mana bu yerga boray. Mana buni kiyib olamiz. Mana o'yinchilarga o'zib qoldim, kiyimni oldik. Xo'sh, uni narxi qancha ekan? 5 shtak. Izmurud, iye. Unda man olaver. Puldan muammo yo'q. Jetin aniq bo'lasanmi shu yerdanmi? Ha, boshqa qayerda bo'ladi, shu yerda kelgandir. Aha, bo'lsam yur ko'rib kelamiz. Qani mana bu yerga boraylik. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, layk bosinglar. Xo'sh, men u jetinni topdim. Ana ko'rindi. O do'kon, o narsalarni bersang bo'laveradi. Aha, ana ko'rdim. Ha, kompot, endi uni ushlaymiz. Ey jetil. Ye. Kompot, yaqinlashma, otaman. Ye, bizga qo'l turayapti-ku. Ha, kompot, meni ushlanmaysan bu yerga kelma. Be, to'xta, to'xta, qochma. Qochamiz. To'xta, yo'q. Ye, jin suvga toshib yubordi o'zini. Ana u. Mana ushlaymiz endi. O, kallasidan tushibdi. Aha, hozir uni ushlayman. Hozir tushamiz. Birga tushdingmi, eshak? Ana do'stlar, uni ushladik endi. O'z xonamga qaytishim mumkin. O'z ana. O'z xonamga qaytdim sekinli. Ana gambot is berdi, yaxshi. Ha, sen men. Ha, shunday bo'ladi. Kedim, o'z xonamga qaytdim, endi ko'rasan sen ketdim. Ha, kechiringlar, boshqa bunaqa ish qilmayman. Aha, mayli, o'zing bilasan, yo'qol bu yerdan. Ko'zimga ko'rinma bu yerda, tushundingmi? Ha, mayli, gambot, o'zing bilasan. Ha, bor, yo'qol bu yerdan. Bo'ldi, iltimos, kechiringlar, boshqa o'yinchi bo'lishni istamayman, kechira olinglar. Ha, mayli, mana arvohingni yo'qot endi bu yerdan. Yana gambot, nimaga? Oxirisidan qaytardim. Yo, bu chetinlar baribir o'z gapidan qo'ymaydi do'stlar. Ha, mayli, o'zlaring bilasizlar. Meni izmurtim bor edi, qani? Karmonim. Ha, men ketdim, bora qani uyga. Pulim bor edi, yo'q, to'xta. Eshak, meni pulimni ishlatib qo'yibsan, qani u? Yo'q, qoldi, qanisan? Uyga boraylik, och eshikni. Nimaga meni pulimni ishlatasan? Ha, gapot, kechir, bilmagandim. Ha, sen eshak odam bo'lmaysan. Eshigingni buzib kiraman hozir, tez och. Hozir ko'rasan. Ma, gapot, o'z, men o'z beraman. Ma, ol, ana bunisi boshqa gap. U hammasi joyida, yaxshi. Yana qayerga ketdi bu? Ha, mayli, izmurtni oldik, eng muhimi. Sizlar bilan men Kamqat bo'ldim. Xayr, keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.